Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugungi mavzuyimiz xalq tabobati. O't tufagida toshi bor bemorlar lavlagi damlamasini uzoq muddat ichib yurishlari kerak. Buning uchun bir dona sara lavlagi olinadi. Tozalab yuviladi. So'ng bo'laklarga bo'linib 800 ml suvga solinadi va quyuqlashgunigacha past olovda qaynatiladi. Ana shu qaynatmadan kuniga 3 mahal ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin 50 ml'dan ichib turiladi. Davolanish muddati 3 oy. Qorin og'rig'i va diareya bezovta qilayotganda achchiq o'rik danagi yordam beradi. Shunday paytlarda 5-6 dona o'rik mag'zi chaynab yeyilsa, nafaqat qorin og'rig'i va diareyadan xalos etadi, balki bosh og'rig'iga ham shifo bo'ladi. Bu tajriba sinovdan o'tgan va tez ta'sir qilish kuchiga ega. Peshob tutolmaslikning sabablari juda ko'p. Buning uchun avvalo shifokor bilan maslahatlashish kerak bo'ladi. Shu bilan bir qatorda bu kasallikni uy sharoitida ham davolash mumkin. Bunday paytda zubturum sizga yordam beradi. Bir osh qoshiq zubturum barglari bir stakan qaynoq suvda damlanadi va bir soat davomida o'rab qo'yiladi. Bu damlamadan kuniga 3-4 mahal ovqatlanishdan 20 daqiqa oldin bir osh qoshiqdan ichiladi. Muolaja davomiyligi 10 kun. Bu damlama nafaqat peshob ushlay olmaslikni, balki boshqa buyrak xastaliklarini ham davolaydi. 3 bosh sarimsoq tozalanib, 4 dona limon bilan qiymalagichdan o'tkaziladi. Ustiga 400 gram qaynoq suv quyib, 3 kun saqlanadi. Ushbu aralashmaning hammasini bir kunda 50 gramdan bo'lib, har yarim soatda ichib turiladi. Bu muolaja bo'g'im og'riqlarida foyda qiladi. Muolaja og'riq bezovta qilgan hollarda takrorlab turiladi. Yuqoridagi tavsiyalarni albatta o'z shifokoringiz bilan maslahatlashib amalga oshiring. Doimo salomat bo'ling.